Taniqli diniy bloger odamlar orasida Abror Muxtor Ali nomi bilan tanilgan Abror Abduazimov 15 sutkaga qamaldi. Bloger O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi, ichki ishlar organi xodimining qonuniy talabini bajarmaslik va 195-moddasi, ichki ishlar organlari xodimlarining o'z xizmat burchini bajarishga qarshilik ko'rsatishda ifoda qilingan huquqbuzarlikni sodir etishda aybli deb topilgan. Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudining qarorida keltirilishicha, joriy yilning 6-fevral kuni Abror Muxtor Ali Shayxontohur tuman hokimligiga shaxsiy ishi bilan borgan va shu yerda boshqa bir fuqaro bilan jahl ustida baqir-chaqir qilib janjal ko'targan. Shundan so'ng ichki ishlar organi xodimlari vaziyatga aralashgan, biroq ular xodimning qonuniy talabini bajarmasdan ommani o'ziga jalb qilib, ichki ishlar organi xodimlariga nisbatan soxta uydirmalarni tarqatgan. O'sha kunning o'zida bo'lib o'tgan sud majlisida ikkala sudlanuvchi ham aybiga iqror ekani, qilmishidan pushaymonligi, bu kabi holatlar boshqa takrorlanmasligini bayon qilgan va suddan yengillik berishni so'ragan. Sud qaroriga ko'ra ularning har ikkalasiga 340 ming so'm miqdordagi jarima va 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Shuningdek, sud ularning oilaviy sharoitini inobatga olib, sudlanuvchilarni qamoqda saqlash bilan bog'liq xarajatlardan ozod qilgan. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz, Abror Muxtor Ali 2023-yilning fevral oyida jurnalist Nikita Makarenkaning bergan arizasiga asosan jarimaga tortilgan edi. Makarenko o'z arizasida unga nisbatan ishonchsiz, tuhmat va haqoratomuz xabarlar tarqatilishi yuzasidan chora ko'rishni so'ragan. Undan so'ng ish jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tuman sudida ko'rib chiqilgan. Sud Abror Abduazimov O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 202.2 moddasi 1-qismida nazarda tutilgan holda shaxs qadr-qimmatini yoki uning obro'sini kamsitishga olib keladigan yolg'on ma'lumotlarni tarqatishda aybdor deb topgan. Fuqaro Abduazimov ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Qo'shimcha sifatida aytib o'tish mumkin, bir vaqtlar o'rta maxsus diniy ta'lim muassasasi o'qituvchisi, bir muddat masjidda imom xatib bo'lib ishlagan Abror Muxtor Ali 2021-yilning avgust oyida O'zbekiston musulmonlari idorasida yangi tashkil etilgan Qur'on tajvidni o'rgatish bo'limi mudiri o'rinbosari lavozimiga tayinlangandi. Oradan biroz vaqt o'tib, aniqroq aytganda 2022-yilda o'z xohishiga ko'ra vazifasidan ozod etilgan. Bizda hozircha shular voqealar rivojini qalampir uzda kuzating, izohlarda faol bo'lish va videoni do'stlaringiz bilan ulashish yodingizdan ko'tarilmasin. Qalampirda qoling.